Diqqat, shoshilinch xabar. Ayni damda qo'shni Qirg'izistonga sel kelgani aytilmoqda. Qirg'iziston Respublikasi Batkent viloyatidan kelgan video. Videoda ko'rinib turibdiki, mashina hattoki uylargacha oqizib, buzib ketgan. Iltimos qilib qolgan bo'lardik, duo qilishingizni. Daniyar, aptekam mana yoqqa jildi biroq. Daniyar, aptekam ketdi biroq. Akalar mana maktabdan chiqada tikka ko'cha yurmaylar, sel toshiyapti yo'lga. Ey Allohim, ey odami bormi? Mayaqqa qayat, mayaqqa deylar. Mayaqqa. Yaqda o'qib ketasiz. Yaqda katta suv bor pastda deylar. O'shada Allohim o'zing saqlagan mashina oqib keldi. Ey Alloh, Allohim. Yomon suv kelyapti, uni nari mashina ham borib qo'yibdi. Kontener surdi, kontener. Kontener suryapti, bemalol. Ustoy da. Su keldi tonni qara. Su keldi shu. Sog'lom. Ana. Mana ketdi. Молодец. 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 Шаш еткен екен да. Ой, ланаты қорқмады. Ай. Шаш еткен екен да. Akalar, mana sentrimiz ahvoli mana. Sentrga vaqti yaqinlashmanglar. O'sh kontener ona hozir yiqiladigan arafada turibdi. Mash bo'lsa ham yo'qaram ular. Bittasilar. O, forter ketdi. O, navlar ham qiymildayotadi. Doni aptekan qiymildayotadi. Daniyar, aptekam mana yoqqa jildi biroq. Daniyar, aptekam ketdi biroq. Akalar, mana sentr to'la suv. Ko'pridan o'tib mana sentrga qarab ketayotgan suv mana. Mana asatni magazinni to'g'risidan ham katta suv tushib kelyapti baqa. Yaqinlashmanglar iloji boricha. Akalar, mana
Maytaptan chiqada tikka ko'cha yurmanglar, sel toshiyapti yo'lga. O'shada Allohim o'zing saqlagash mashina o'qib keldi. Ve Alloh, Allohim. Yomon suv kelyapti, uni nari mashinaga borib qo'yibdi. O, forter ketdi. O, navlar ham qiymildayotadi. Doni aptekan qiymildayotadi-da. Daniyar apteka manyağa cildi bro. Daniyar apteka ketti bro. Ey Allah'ım ya, adamı var mı? Mayaka ket, mayaka değil ha. Mayaqqa? Yaqda o'qib ketasiz. Yaqda katta suv bor pastda deylar. Kantiner. Surdi kantiner. Kantiner suryapti, bemalol. Pustoyda. Su keldi tonni qora. Su keldi shu. Sog'lom, ayda. Ana. Mana ketdi. Suv rasa ko'p kelyapti mana. Chaqmoq saqayapti. Qalmiyon bozorining usti avtosalondan keyingi ko'prikda. Juda katta selgiga. O forter ketdi. O, navlar ham qiymildayotadi. Doni apteka ham qiymildayotadi-da. Daniyar apteka manyağa cildi bro. Daniyar apteka ketdi bro.